Assalomu alaykum, hurmatli namanganliklar va vodiy ahli. Biz o'z ishlarimizni davom ettiryapmiz. Buyuk gazlarimiz quyilyapti. Bu atrofga, remontlarga baho bermaymiz. Asosiysi qalb toza bo'lsa bo'ldi. Gazlarimiz quyilyapti. Quyilish jarayonlari. Sizlarga bu gazimiz ma'lumotini berib yuborsak, O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor, yetkazib berish. Bu gazimiz eng nufuzli, O'zbekistonda brend, O'rta Osiyoda brend suv mahsulotlariga aynan shu gazimizdan ishlatiladi. Gazlarimiz sifatli. Bitta ballonimizda 25 kilo, 24 kilo, shu плюс минус quyiladi. Haftani 6 kun, yakshanba kundan tashqari har kuni bizda ish. Bizda yetkazib berish xizmatlari ham mavjud. Hammalarni Namangan go'zalida kutib qolamiz.